Do'stlar, sizlar bilan o'sha Akmaljon. Bugungi videomiz shaharda bo'ladi. Xo'p, ko'rib turibsizlar shaharni. Biz ketyapmiz hozir shaharga. Xo'p, xullas, biz shaharga bosib olamiz. Ketdik, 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 ketdi, ketdi. Mayli, shu xona bor ekan. Nima shu xona ekanda, mana taxminan to'g'ri chiqdi. Shu xona ekan. Sizlarni bu yerda tanishtirib chiqaman. Mana, do'stlar, maktab. Mana maktab ekan bu yer. Ustoz o'tiribdi. Hatto tashlandiq uy bor ekan. Creeper. Pam. Pam. Ketdik, o'lmadik. Xo'p, do'stlar. Assalomu alaykum, Golden tog'a. Goldenlar ham ishlaykan bu yerda. Magazin bor ekan. Magazinga kirib ko'raylik. Assalomu alaykum. Uy. Mana uni qaranglar. Do'stlar, qaranglar. Uy, sotib olgan ekan, sotib olgan ekan. Короче, binoga kiruvchi. Voy, assalomu alaykum. Mayli, eshiklarni qo'yamiz. Bir tag'in bitta joyga. Assalomu alaykum. Mayli, bunga chiqib bo'lmaydi. Lift. Voy, assalomu alaykum. Lekin ko'rinyapti o'sha. Omborxona bor ekan, omborxona ekan. Bor ekan. Oddiy ekan. Hatto menga bitta zo'r ism ko'rinyapti. Nima? O'qma bu. Ism kimning ismi ekan? Mana qayerda? Assalomu alaykum, jittilar. Kim bu? Ye, ismini ko'ryapman. Yes, salom. Ye. Ye. Zo'r ekansan-u, nima qilyapsan, ne? Ha, men mana shu yerda yuribman, do'stlar, buni qaranglar, mana qaranglar. Mana buni qaranglar. O'ldirishi kerak buni. Ey. Ye, o'zini yopib oldi bu. Do'stlar, buni qaranglar. Ja, joni az qolgani o'zini yopib oldi. Men hozirda haramni ko'rsatib qo'yaman. Men hozir ovqat olib kelib olay. Men bitta mana shu yerdan bitta uyim bor, sotib olganman. Mana basseyn bilan. Hozir buni o'ldiramizda biz. Mana, mana. Mening uyim. Xo'p, mana qilichlar bor. Menimcha bunda ham bo'lishi kerak. Shuning uchun olamiz. Mana yerdagi холодильник. Xo'p, olamiz, ovqat va yeb olamiz. Ketdik, ketdik. Boshliq haramini oldilar. Yuringlar, ketdik. Birinchi bo'lyapti. Yana u garmga yugurib beryapti ekan. Hozirchalik videoni o'chirib turaylik. Ya do'stlar, bu o'lmayapti bu. Bu meni uyimga kirib olibdi lekin. Mana ismini qo'yib olibdi Akmaljonga. Man sizga o'zaman. Tushib ketyapsanmi? Ha, seni nima deganim? Jon to'ldiradigan. Hurray! Biz uni mag'lub etdik. Narsalarni olaylik. Yo, harom. O'tirilishi ham mumkin buni. Shu qayerda turilar ekan? U qayerda turildi? U yerda turildi. Biz uni solib qo'yamiz. Do'stlar, o'zimiz o'ynayveramiz va o'zi birpas turib, bir bora qilish ham mumkin. O'zi turishi ham mumkin. Shuning uchun yo'q, mumkin. Men ketaman, uxlashga yotaman. Do'stlar, men hozir uxlashga yotaman. Man obuna va layk tugmalarini bosib qo'yasizlar. Xo'p, men uxlashga ketdim. Va do'stlar, turdim. Mana nihoyat turdim. Kiyimlarimni kiyib qo'yay. Uxlashga bo'lamiz. Xo'p, do'stlar, mana уже turgan bo'ldim. Xo'p. Mana bu yerda. U yerda. U ana u yerda. Hozir bu u yerda ekan. Ana u yerda ekan. Haromi, xo'rmi. Kuzatyapti bu. Iltimos, kuzatyapti, do'stlar. Ana. Ana. Ana u menga qaradi. Ya do'stlar, bu meni oldimga tushdi. Bu meni urdi bu. Bu meni urdi. Mana meni uryapti bu. Qochdi endi bu. Qayerga qochyapti bu? Bu ko'tini yeb qo'yibdi bu. Enasini yeb qo'ydi, qochib ketdi bu. Qayerga qochdi bu? Bu qochib ketdi. Do'stlar, bu qochib ketdi. Mayli, biz nimamiz bor? Nimaga qaraymiz biz hozir? Mayli. Biz mana shularni tomosha qilib o'tiramiz. Na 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 na. Mayli. Xo'p, do'stlar, men уже nima qilib ham bo'ldim. Ketdi, parkurga chiqamiz. Nima qilyapti? Ha? Ha. Ya! Ya do'stlar, bu menga bosh egyapti. Ko'ryapsizlarmi, bu menga bosh egyapti bu. Yo'q hali. Bu kim bosh egyapti? Ye. Bu do'stlar, bu kimga bosh egyapti? Mana qaranglar. Ye. Ya o'lib ket. Yaqinlashma endi bu yerga. Ye, e. E. Ye, ye, bu yerdan chiqib bo'lmaydi endi. Hozir chiqib olay, videoni yaqin. Xo'p, do'stlar, mana chiqib ham oldik. Videoni uruvdim. Endi больницani ichini ko'raylikchi qanaqa ekan. Uy. Oh, uchinchi yorug'lik. Kuni uchinchi palata. To'rtinchi palatalar bor ekan. Ikkinchi qavatchi. Ha, уже kech tushyapti. Joyga borishim kerak. Xo'p, do'stlar, bugungi videomiz shu joyda yakunlaymiz bugungi videoni. Keyingi videolargacha xayr.